Mehnatkansan. Qara, poponing keldi, qara. Sen jinni uyaltirma, jinni. Bulbulim. Mehnatsevarim. Uzoqcha o'tib ketmadimi? Yo'q, to'ygacha o'zimni ehtiyot qilyapman. Qorningizam och qolgandir, a? Ovqat olib keluvdim. Namuncha mehribonsan, bulbulim. Qaydam? Hammani ham qizchasi o'zi deganda. Je, uyaltirma, jinni. Bo'pti, poponi man мойка qilay. Kotletingdan mana. Yo'q, bu yerda man baxtliman. Man baxtliman, man baxtliman. Pahlavonim, kiyimlaringizni ham yuvib bo'ldim. Yana bo'lsa ayting, yuvib beraman. Ko'ra, uylanishga zo'r qiz topgansan-da. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin baxtimizga. Dadajon, oyijon, yaxshilarmi? Yaxshi. To'ydan keyin o'zim yaxshilab qaraymi? Evoh! Taqdirim muncha go'zal. Mehribon xotin, bu choy poy damlamaysanmi? Uxlayapman man, yo'qol! Onam bilan dadamga qarayman deganding.